O'zbekistondagi eng mashhur lavashlarni barchasidan yeb ko'rganmisiz? Biz esa yeb ko'rdik va ushbu video eng mazali, eng to'yimli, eng arzon va eng qimmat lavashlar haqida. Videoni ko'rishdan avval aka-uka kanalimizga obuna bo'lishni va like bosishni unutmang, chunki bu yil oxirigacha kumush YouTube knopkasini olishimiz kerak. Ko'rayotganingiz O'zbekistondagi eng mashhur bo'lgan lavashlar. Bular orasida Perfettoni, Maxway, Enjoy, Evas, Oqtepa lavash, Fed Up, Fish and Brit va Kimamitga obetini qo'yib qo'ydi. Obet emas bu. Bu Merimi Street Food'da lavashcha. Ularda burrito deylar ekan, ya bilmadim. Endi lavashlarni hozir hammasini mana mashi bola. Bularni degustatoringiz Zafar Abdug'aniyev, Akuka kanali ukasi aniqlab beradi. Pasta de Lucio Perfetto Italiano degan lavashimizni olib qilib gramini o'lchab ko'ramiz. Qo'yamiz. Bismillahir rahmonir rahim. Qani. Vau! Mana bu qog'ozimiz 1 gram tashkil qilsa, perfetto lavashi 400 gram bo'ldi. Keyingi lavashimizni ko'rib turganlaringizdek, Maxway 364 gram, Enjoy shaxmat ketdi. 381 gramni tashkil qilyapti. Mana Fish and Brit 255 gram tashkil qilyapti. Evas, mana Evas 347 gram tashkil qotgan ekan. Oqtepa 398 gram. Tur o'rningdan emas, fedab degani. Buni fedabi 332 gram va bizda obet 712 gram. Bu merimi, ya'ni uylanmanga degan. 700 gramni berib uylantirishmoqdimi bular? Nima deyapti? Otamni uylantiraman dedi. Lavashlarimizni nafaqat hajmi bo'yicha, gram bo'yicha, balki ularni mazasi va ajoyib challenge bo'yicha davom ettiramiz. Bu yerdagi ishtirokchilarimizga biz 2 daqiqa vaqt beramiz. 2 daqiqaning ichida kim birinchi mana shu Oqtepaning mazali bo'lgan tandir lavashini yeb bo'lsa, o'shanga biz pul mukofoti taqdim etamiz. Choose your destiny. Flawless victory. Vaqt ketdi. Biz boshlaymiz lavashlar birinchi ishga. 2 minut vaqtingiz bor. Mana bolalar 2 minut vaqti. Aytgancha bizda hozir super priz bor. Bizani bosh homiyimiz Adorosoksdan biz ajoyib prikolli naskilar olib kelganmiz. Menda ham bor unaqasi. Mana bunaqa naskil ham bor. Mana mana shunaqasini yutasizlar bo'ladi. Videoda ishtirok etish uchun esa ushbu Instagram akkauntiga obuna bo'ling, uni opisaniyada ham qoldiramiz. Bolalarni bor yo'g'i 1.5 daqiqa vaqtingiz qoldi. Iltimos tezroq davom. Biz videoni 2 minutda yeb bo'lishadi deb o'ylagandi challenge. 2 minutda yeb bo'lishman. Shuning uchun 4 minut qildim. Bo'ldi, mana qaranglar, mana jahlim chiqdi. Mana mana shu 100 ming so'm hozir kim birinchi yeb bo'lganiga beriladi. 100 ming ekan, davay. O, Amir Gudro. Amir yutdi mana. Tak, yutdimdi bu narsa qursam bo'lmaysizmi? Tabriklaymiz. O'zi xursand bo'lmayapti yeb bo'lganidan hozir. Hayron, men yeb qo'ydimmi? Birinchi o'rin, ikkinchi o'rin va Ziyodilla hali ham ulgurmadingiz afsuski. Boy aytganimizdek, mana haqiqiy bu Amir etovashi. Xursandmisiz? Rovni Amir ulgurdilar-da. 3:45 sekundda yeb o'pdilar. Tabriklaymiz. Endi qolgan bolalarga bizda dополнительный подарkalar bor. Ikkinchi o'rin bilan uchinchi o'rinni ham pustoy ketkazib yubormaymiz. O'sha uchun biz qo'shimcha podarka olib kelganmiz sizlarga hozir. Ushbu podarkamizni bizlarning bosh homiyimizdan sizga. Bu sizga faqat. Vaqtingiz zo'r. Instagramda podcast'da qiling. Ichini ochib bunday ko'rsatinglar. Ничего нету? Сайба без штанули, обманули, ничего нету. А, сейчас. Это получается носки с... Да, да. Носки на курорте, ладно, что ли, лига? Адора Сокс, да? Адора Сокс. Я хочу курам за Адора Сокс. Я хочу курам. Mashhur lavashlarning ichidan qanaqa ko'rinishini bilish xohlaysizlarmi? Obuna bo'lishni unutmanglar. Biz hozir har bitta lavashlarni kesib, ichidan qanaqa ko'rinishini ko'rsatamiz va mashhur degustator Abdug'aniyev Zafar o'zlari har bitta lavashning mazasini totib ko'radilar. Mana ko'rib turganlaringizda bizda Enjoy birinchi lavashimizni hozir degustatorlik qilib ko'ramiz. Buni narxi qancha? 25 ming so'm. 25 ming so'mli lavashimizni mana Enjoy lavash. Ichkari tarafida mana bodring, karom, go'sht bor. Ta'mini totib ko'ramiz. Qani? Bismillahir rahmonir rahim. To'g'risindimi? Men ko'p yeb yuradigan lavashlarim bu Oqtepa Evas bo'lsa ham, buni mazasi boshqacha ekan, lekin qanaqadir baribir bir-biriga o'xshaydi deb o'ylagandim hamma lavashni. Ballarni alohida berib qolamiz, chunki bu lavash mazasidan kelib chiqib hozir biror bir narsa yeyish qiyin. Shunaqa. Endi bizani ikkinchi lavashimiz Evas. Evasdan go'shtli lavash.
Buni narxi qancha edi Jahongir aka? Biz 25 ming so'm. 25 ming so'm. Lekin ko'rib turgan edi, buni kesilishi ancha yaxshi, chunki bu qattiqroq qolganga nisbatan, chunki u yumshoqroq edi. Ichida go'sht va go'sht va yana go'sht, keyin ozgina go'shtcha va kattaroq go'sht bor ekan. Yeb ko'ramiz. Davay, ushing. Chips bor ekan ichida? Sirro narsa bor. Buni boshqacha ekan-a? Boshqacha. Men to'g'ri gambir yeb ko'rmagandim. Men faqat ko'rsatuvda qatnashganman xolos, oddiy ishtirokchi bo'lib, degustatorlik bo'lmagan. Yangi lavashimiz. Hammaga mashhur bo'lgan Oqtepa lavash. Oqtepa prosta emas, Oqtepaning tandir lavashi. Hali ham sochni ekan lekin. Da, sochni. Ta'mini ko'ramiz. Xuddi bor-ku, anu xonim bo'ladi, xonimmi mazasi kelyapti-da, pomidorlari, soslari. Xonimmi? Nima deydi? Xonim go'shtli variant. Ustida ko'rasizlarmi, sedanasini g'ich-g'ich sedana. Kunjut degandim o'tgan videoyimizda, agar ko'rgan bo'lsangiz. Agar nomada o'tgan videomizdan ko'rmagan bo'lsangiz, mana mana bitta gamburger videolarimizdan ko'rishingiz mumkin. Endi esa bizada o'sha gap, katta yo'l yoki uzoq yo'l deb nomlangan Maxway go'shtli lavashim. O'zgacha chaqmoq rasmi. Rasmi yo'qmi, yozuvi? Yo'q ekan. Lavashimizning narxi 24 ming so'm ekan. Maxway lavashining ta'mini totib ko'ramiz. Mana ichi. Buni ham mazasi boshqacha. Bilmadim. Sovib qolganigami balkim. Lekin bittasini eslatib o'tmoqchiman. Bu yerda hamma narsam sovib yotdi. Qaynoq kelgan paytida ham Maxway bilan Evski xamir shunaqa qattiqroq, chishlashga oson, pilch-pilch bo'lib turmagan edi. Keyingi lavashimiz Fish and Bread. Ozgina kichkina ekan. To'rab ko'ramiz. Ko'rdinglar, faqat tirkillab turibdi lekin. Tirkillab turibdi. Fish and Bread lavashlarining narxi 26 ming so'm. Salat bargimmi? Na, bolgarskiy mazasi kelgandi bo'ldi. Xamir to'rt qavat ekan lekin o'zi ham. Xamir qalin ekan. Shuncha to'yimli bo'ladi-da. Xo'p, mana bizani endi Hotkins yoki Focus yoki uylanmang-a deb nomlangan lavash Daniel Panier Focus Fona Fresh Day. Merimi Street Food'da 52 ming so'mli burritosi. Biz ulardan lavash kutgan edik, ularda burrito bor ekan. Ular xuddi o'sha lavash xamirda bo'ladi ishdi. Shuning uchun ham mana bizni hozir buni Zafar chiroyli qilib bo'ladi. Ichini ko'rsatamiz, uni kattaligini qaraydi. Ishtahali ko'rinmoqda lekin. Xuddi salatni olib turib, to'g'rab sop qo'ygandek. Qaranglar, bu yerda alohida bitta narsa falga qog'oziga o'rab berishgan va bu bilan uni issig'ini saqlab qoldi. Ovqat shunda. Chunki mana ichi ham, shuning uchun mana bu sochni bo'lib turdi. Sochni bo'lib turibdi. Yo, boy nima degandingiz? Tirkillab turibdi. Shashlikmi buni ichida? Mazasi boshqacha zo'r ekan. Hozir yeganlarim ichida eng yoqqanim mashi bo'ldi. Nima uchun? Chunki buni mazasi. Mashi, o'zingiz ko'ringlar buni, qarang, ichini. Ichida shuncha narsa bor. To'g'ri, narxi sal qimmatroq, lekin bunaqa mazadagi lavash yemadim-da, qarang. Endi bizani, haha, wow. Fit up. Yozuv ko'rinmoqdimi? Ko'rinishi. Taki sochni. Ro bo'lgan. Yoshligida sal umri o'tgan. Ammo ancha qattiq qopdi lekin. Hop. Edapta lavashning narxi 26 ming so'm ekan. Ko'rinishlari yaxshi, mazasi yaxshi. Xamir sal qattiqroq bo'lgani bilan, lekin go'shti ancha yumshoq ekan. Ayrimlaridan da. Yeb tashadimi hammasini? Hammasini yeb tashadim. Hammasini yeb tashadimi? O'zi ancha challenge bor. Uni yeyolmaysan. Yeyman. Va mana bizani oxirgi lavashimizda o'zi boy boshda turdi, endi oxiriga qo'yib qo'ydik. Og'ir gramli lavashlarimizdan biri desak bo'ladi. Perfetto. Ayrimlarning fikriga ko'ra Perfetto eng mazali lavashdan tanlar ekan. Hozir shunga biz guvoh bo'lamiz, qani. Oh, lekin ancha muncha yumshoq, o'zi yumshoq kelgan bu. Lavashimiz narxi 25 ming so'm ekan. Hozir ko'ramiz, buni mana ichi sochni. Musko kabriz degandek bo'lmoqda. Lekin men bu perfettoni lavashi hali ham sochniligini saqlab qo'yam. Ozgina sovib qolgan bo'lsa ham, mazasi menga yoqdi. O'ylaganimdan mazaliroq ekan. Ham og'irroq, ketchup, ketchup ko'proq ekan. Agar ketchup bilan yeyish yaxshi ko'radiganlar uchun biz perferoni maslahat beramiz. Perfetto. Totala, boshqa taraf. Ketchup bilan yeydiganlarga biz perfettoni maslahat bergan bo'lardik. Hamma lavashlarning mazasini totib ko'rdi. Endi biz ularga alohida baho beramiz, ammo baho berishgacha biz hozir challenge o'tkazamiz. Challenge. Bu challenge nomi chu deb nomlanadi. Bu challenge'imizda da Fish and Bread lavashlarini açık uzunu kalampırı ve en açı soslardan bittesi Peri Peri Sausage Extra Hot Emotional Damage. Can fokun fonan diganlardan qo'shib ko'ramiz hozir. İştirakçilerin nomi? Nomi. Biz isim bo'lmaydi. Bizga nom bo'ladi. Biz predmetmiz, ha? Ularning isimlari Akbarov Shohrux, Namta, to'yistniklari, mana shunaqa yozib bo'ladi. Bu bizani Chef Kraken, Mir Usmon, Instagram niklari shunaqa. Xolos bizani yana ikkinchi operatorimiz. Qarachi, bularni ochib olamiz.
hani lavashlarimizni ochib oldik. Birinchi bo'lib albatta yosh bo'yicha bizda Shohrux doda ko'rib turganlar. Oh, qotib ketish loy ichiga qo'yib yuboraman. Yo'q. Sizdan qo'ymaysiz-ku, ichiga qo'yilish kerak. Sizdanmi? Uy, burnini achitirib yubordi, achchuqligi lekin bor-u. Oh, vashe. Bilda, bilda, bilda. Va o'zimga. Sen meni qo'yib beraman. Today, mana today, today, today. Bo'ladi. Yo, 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 bo'lmaydi. Haqqa bo'ladi. Bo'lmaydi. Qotganlar deb mana uchiramiz, 3 mushketorlar. Lavash tugagancha men bilaman qomasiga kerak. Ketdi, bismillah. Bo'ldi, suvchi bo'lamiz. Bo'ladi, suvchi bo'ladi. Achchimi? Vaa! Chidamayapti. Chidamayapti. Hmm, tuyuq achchimi? Biz kichkina deb kamroq sabr edim, men qo'y ochdim. Tez yeyishim kerak. Bir marta qo'yinglar, bir marta qo'yishgan. 3 marta qo'yasizlar. Katta. Mana narsani ham yeyish kerak, bilasizlar. Marhamat, olinglar, osh bo'lsin. Hey, yutkangi nimaligini bilasizlarmi? Mana mana shu bizani ko'rdingiz. Uchinchisi bu menda. Birinchi o'ringa mana shu podarka qilaman. Zarur ishlar. Zafar yutqizibsan, ukamlik. Tak, tugatamiz, tugatamiz. Ukam, ishing kerak sanmi? Mana. Qop ketok. Ye, ko'jon, yaxshi ko'rasan. Yig'ladi Zafar. Shohruq ye bo'ldi, o'zini o'sha berilgan narsalarni ham nima bu? Pochoqni ham qoldirmadingmi bo'lar? Shohruq toshyapti. Bu yoqda Mirusmon ketyapti. Mirusmon shu paketdan olib tashagan. Men nega tez yedim? Chunki achchiq narsani yegandan keyin og'zimga kelganidan keyin yana lavash yedim. Shunda uncha achigani bilinmadi. Mana hozir yeb bo'ldim. Ana endi chitter. Mana chitter. Mana shunaqada anaqa. Vashe, voy, shuncha tez yedim, o'sha lavash yegan uchun bilinmagan edi achchiqligi. Ana endi yeb bo'ldim, ishtasi qolmadi. Shunda qachityapti. Sezilmayaptimi? Bitta. Demak, bitta havo kirsin. Bolalar zo'r qatnashdinglar, mana konkursda birinchi o'rinni oldinglar, Shohruq. Sen yutib olding mana, bu seniki. Bo'ldi, rahmat. Senga bir sim yo'q, sen yutqizding. Bilingki, takoy adorsovdan naski. Adorsovga obuna bo'linglar. Bizani birinchi o'rinimizdagi qalampirli mana birinchi o'rinni olgan uchun. Yonyapti, bilam, naski ham kirsa, oyoqdan ham yonsa kerak. Ну как это так? Yakuniy hisob bo'yicha eng mazali lavash Oqtepa tandir lavashi, eng to'yimli lavash Perfetto lavashi, eng noyob ta'm Enjoy lavashida, eng tezkor dostavka Elvasda, eng arzon lavash Maxwayda, eng yumshoq go'sht FedUpda, bepul yetkazib berish Fish and Britda, Merimi burritolar esa lavashlar qatorida hisoblanmadi. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu turdagi videolarni olishimizdan maqsad siz uchun eng sifatli mahsulotlarni topish va haqiqiy raqobatni uyg'otish. Faqat yeb ko'rish emas, balki ushbu mahsulotlarni boshqalarga ham ulashish. Kanalimiz rivoji uchun obuna bo'ling va qo'ng'iroq klopkasini bosing. Doimo yangi videolarimizni kuzatib boring. Hozir akamga chiroyli qilib bir yedirib ko'rmasam ham ko'ngilcham xotirjam bo'lmaydi. Uka achchi yeganda aka achchi yomaydi. Yoliydi. Nima bu? Vohmali narsa ko'ryapti. Nima bu? Endi mana ustiga. Ey. Nima g'alatika? Lexer. Shu tariqa bizlar videomiz tugadi. Akaga yetib tushib tashlanglar.